Hayotiy voqea aytib bering. Bir xotinni eri uchta tug'dirib, xotinni ham yoshi 30 dan oshganda taylab ketibdi. Bir jo'ssani topib, sevgi любой yoshda kelishi mumkin ekan, men sevib qoldim, sevgini oldida bolalarim ham ko'zimga ko'rinmayapti, oyiga 2,5 million so'm alimentni beraman uchta bolamga, deb ketibdi. Xotin tushkunlikka tushibdimi? Yo'q, ishlarkan. Ra'no opamni oldiga borib, ana, toraytiradiganlardan olibdi, yuzlariga ozgina botoks tiqibdi. Er yo'q bo'lgandan keyin o'ziga qaraydiki, chiroyli bo'lib, chiroyli bo'lib, такой bo'lib, yuzlariga botokschalarni qildirib yurib, erini xo'jayiniga ikkinchi xotin bo'lib tegib olibdi. Tagi moshina olib beribdi, uchta bolasini boqayotgan ekan. Unaqa ko'tlar bolalarini tashlab ketsa, men savob uchun ham seni bolalaringga qarayman, debdi. Lekin u xotinni o'zi ham такой xotin bo'lib ketganda, ko'rsanglar, eri uni xor qilib yurgan ekan. Haqiqiy go'zalligini endi chiqaribdi yuzaga. Shuning uchun aytaman har doim: kosmetolog kerak, kosmetolog kerak, Ra'no opam kerak, deb, ayollar.